sizni ko'z yosh to'kib alam yutishga undaydigan qiyinchiliklar bir necha yildan keyin esingizga ham tushmasligini bilasizmi? Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Sizlarga sog'lik, baxt, omad tilab, oktyabr oyida hayotimizda sodir bo'lishi kutilayotgan ma'lumotlar bilan tanishtirib o'tamiz. Quyi burji vakillari, quyi burjidagi tavallud topganlar uchun oktyabr oyi voqealarga boy bo'lishi kutilmoqda. Oyning boshida berilgan topshiriq va vazifalarga kuchlarini safarbarlik qilishlari kutilmoqda. Oktyabr oyining birinchi 10 kunligi oxiriga kelibgina siz o'zingizning qobiliyatingizga ishonchni his qilasiz va hamkorlikdagi ba'zi muammolarni hal qilishingiz mumkin bo'ladi. Ish yuritilmagan masalalarda osonlik bilan yon bering. Shunda voqealar qanday o'zgarishini o'z ko'zingiz bilan ko'rasiz. Bu davrda sog'lom murosa quyi burji vakillari uchun havo kabi muhim bo'ladi. O'tkir burchakli predmetlardan saqlaning. Shuningdek, raqiblar bilan ishlashda ehtiyotkorlik choralarini ko'rishingiz kerak bo'ladi. Keraksiz salbiy his-tuyg'ular bilan atrofdagilarni bezovta qilmaslikka harakat qiling. Muhabbat va oila borasida oktyabr oyi yaqinlarning so'zlari va reaksiyalariga sezgir bo'lishlarini, ular nimani istashayotganini anglashlari kerak bo'ladi. Juftingiz bilan yaqin munosabat unga nisbatan befarq emasligingizni isbotlashga yordam beradi va turmush o'rtog'ingiz sizga o'z irodasini ishonib topshirishni boshlaydi. Bu oyda ko'pgina ehtirosli e'tiroflarni xohlab qolishingiz mumkin va ehtimol bunday imkoniyat bo'lishi kutiladi. Ammo unutmang, sevgi va rashk doimiy hamrohlardir. Ehtirosni ruxsat berilganidan oshirib yubormaslikka harakat qiling. Nima bo'lgan taqdirda ham oktyabr oyida rashk sohasida ishtirok etishingiz kutilmoqda. Hamma narsani nazorat ostiga saqlashga harakat qiling. Moliya borasida oktyabr oyining birinchi yarmida omad va'da qilinmaydi. Muayyan mavqega erishishingiz uchun qilingan barcha harakatlar vaziyatlar oldida yo'q bo'lishi mumkin. Bundan tashqari, ularning aksariyati uzoq vaqt unutilgan voqealarning aks sadosiga aylanishi mumkin. Buning sabablari va oqibatlarini tushunish uchun aql-idrok va xotirjamlik kerak bo'ladi. Bunday vaziyatlarda ortiqcha tuyg'ular faqat butun narsani buzishiga yo'l qo'ymang. Oktyabr oyining ikkinchi yarmida boylikka erishish oson bo'lmaydi. O'z mavqeingizni mustahkamlash imkoniyatini qo'ldan boy bermaslik uchun juda ko'p mehnat qilishingizga to'g'ri keladi. Siz tashabbuskor bo'lsangiz, xohlagan narsangizga osonlikcha erisha olasiz. Ayniqsa bu davrda siz sheriklarning yordamiga ishonishingiz mumkin bo'ladi. Sog'liq borasida kuzgi ob-havoga tayyorlanish tavsiya etiladi. Ortiqcha qiyinchilik tug'diradigan ishlarga ishlamaslikka harakat qiling. Ko'proq meva va oqsilga boy ovqatlar iste'mol qiling. Og'ir va yog'li taomlarni dietangizdan chiqarib tashlang. Immunitetingizni mustahkamlang, kasalliklarni oldini olishga harakat qiling. Buzoq burji vakillari, oktyabr oyida buzoqlar uchun hamma narsa muvaffaqiyatli bo'lishi kutilmoqda. Faqat oila va ishxonada ishlarni birlashtira olmaslik tufayli qiyinchiliklar paydo bo'lishi ehtimoli mavjud. O'zingizning kuchingizga tayanib, ishlaringizni rejalashtiring. Shunda asta-sekin uydagi vaziyat normallashib boradi. Bu oy romantik tanishuvlar, sayohatlar, bilim olish va o'qish uchun mos keladi. Sizda moliyaviy ahvolingizni qanday yaxshilash haqida kutilmaganda fikrlar paydo bo'lishi mumkin. Ish bilan bog'liq jarayonlarda rahbarlarning berilgan topshiriq va vazifalarini o'z vaqtida ado etsangiz, ularning maqtoviga sazovor bo'lasiz. Shu bilan birga yaqinda siz ajoyib professional fazilatingizni namoyish eta olishingiz kutilmoqda. Agar sizga qo'shimcha daromad olish imkoniyati taklif etilsa, rozi bo'lavering. Ishxonangizdagi yangi xodimlar tajribali va mas'uliyatli odamlar bo'lib chiqadi. Shuning uchun ular bilan muloqot qilish katta foyda keltiradi. Professional masalalarni muhokama qilishda sizning iqtidoringiz yangi qirralarni kashf etishga yordam beradigan qo'shma loyihalar tug'ilish ehtimoli bor. Oktyabr oyining moliyaviy masalalarida buzoqlar ehtiyot bo'lishlari kerak bo'ladi. Birovlarning pullari bilan hech qanday katta operatsiyalar o'tkazmaslikka harakat qiling. Ehtimol ushbu davr sizga katta miqdordagi pulni yo'qotib qo'yish yoki keraksiz joylarga sarf qilishingiz ehtimoli bor.
Keyinchalik buni o'rnini o'z mablag'laringiz hisobidan qaytarishingizga to'g'ri kelib qolishi mumkin. Bu albatta keyin yoqimsiz bo'ladi. Yolg'iz buzoqlarning shaxsiy hayoti juda qizg'in kechishi kutilmoqda. Sizni teatrga, kinoga, tashrif buyurishga, har qanday bayramga qatnashishga taklif qilib, tinch qo'ymasliklari mumkin. Lekin sizda ko'pincha odamlar orasidan ko'ra yolg'iz qolish istagi paydo bo'lishi kuzatiladi. Ular bilan qiziqarli hissiyotga aloqasi bo'lgan odam paydo bo'lishi ham ehtimoldan yiroq emas. Shuni esdan chiqarmangki, jiddiy va uzoq muddatli munosabatlar haqida gapirishga hali erta. Ammo bu odam bilan muloqot siz uchun foydali bo'ladi. Oilada buzoqlar juftlarning g'azablanmasliklari uchun qo'ldan kelgancha harakat qilishlari talab qilinadi. Hatto harakatlarni tahlil qilib ko'ring. Agarda yaqinda orangizda janjal kelib chiqqanining sababi sizmi yoki yo'q, balki sizning sherigingiz yetarlicha e'tibor bermayotgandir. Barcha muammolarni jimgina muhokama qiling. Nima bo'layotganini tushunishga harakat qiling va bosiqlik bilan unga buni tushuntiring. Zora u buni tushunib, munosabatlaringiz joyiga tushib ketsa. Sog'liq borasida buzoqlar ba'zi tushunarsiz sabablarga ko'ra tashvishlarga duch kelishlari mumkin. Bu albatta harakat tezligiga ta'sir qiladi. Ushbu davrda iloji boricha jismoniy va ruhiy stressni kamaytirish, ko'proq dam olish choralarini ko'rish kerak bo'ladi. Boshning orqa qismiga va bo'yin qismlariga alohida e'tibor bering. Oktyabr oyi reja jadvaliga restoranga yoki shunchaki oilaviy kechki ovqatga borishni kiritib qo'ying. Bu sizning kayfiyatingizga ijobiy ta'sir qiladi va tashvishlarni yengishga yordam beradi. Egizaklar burji vakillari. Oktyabr oyida egizak burji vakillari odamlar bilan qizg'in muloqot qilishi va ma'lumot to'plashi bilan band bo'lishlari kutilmoqda. Bu oy ishlash uchun juda yaxshi onlarni va'da qilmoqda. Shaxsiy hayotda oyning birinchi yarmida hammasi ko'ngildagidek o'tishi kutilmoqda. Keyinchalik juftingiz bilan oddiy vaziyatlar tufayli o'zaro munosabatlar sovuqlashishi mumkin. Sizga sabr-toqat va noziklik kerak bo'ladi. Romantik munosabatlar yetarli, ammo uni faqat umumiy manfaatlarga asoslang. Moliya borasida hissiyotlarga bog'lanib qolish yaramaydi. Bu oyda biznes bilan shug'ullanuvchilarda juda ko'p aloqalar bo'lishi kutilmoqda. Ba'zi tanishlar bilan kelajakda samarali hamkorlikni yo'lga qo'yishingiz ham mumkin. Lekin shuni alohida ta'kidlash joizki, yirik loyihalarga qo'l urishning hozircha keragi yo'q. Buning ortidan siz bir qator jiddiy muammolarga duch kelib qolishingiz mumkin. Eski ishlarni tugating, aloqalarni o'rnatib oling, foydali ko'nikmalarga ega bo'ling, ana undan keyin o'ylab ko'rsa bo'ladi. Shaxsiy hayotga oid masalalarda egizaklar boshqalar bilan faol muloqot qilish uchun ularga moslashishlari kerak bo'ladi. Sizni qiziqtirgan odamlar bilan uchrashishdan qo'rqmang. Hech kim sizning tabassumingiz va jozibangizga qarshi tura olmaydi. Samimiylik va ochiqlik bu yangi do'stlar yuragining kalitidir. Ehtimol siz uzoq orzu qilgan sherigingizni ham toparsiz. Oilalar juftlari bilan muloqot qilishda sabrli bo'lishlari maslahat beriladi. Juftingizni fe'l-atvorining xususiyatlarini qoralashga urinmang yoki kamchiliklarni zudlik bilan yo'q qilishni talab qilmang. Agar siz o'zingizni tiyib tursangiz, yaqin insoningiz bilan janjallardan yiroq bo'lasiz. Sog'lik borasida egizaklar kuzning o'rtalari surunkali kasalliklarning kuchayish davri ekanligini esga olishlari kerak bo'ladi. Ayniqsa bezovtalik oshqozon ichak bilan bog'liq bo'lsa, kasallikning oldini olish uchun tez-tez va oz-ozdan ovqat yeyishga harakat qiling. Ovqat ro'yxatingizdan yog'li, achchiq, sho'r ovqatlarni chiqarib tashlang. Bu davrda ayrim egizak burji vakillari kayfiyati bosh og'rig'i va ko'ngil aynishi tufayli buzilishi mumkin. Shu munosabat bilan ahvolingizni yaxshilashga qaratilgan choralarni ko'ring. Tinchlantiruvchi damlamalar iching, tinch va yoqimli musiqani tanlang. Qisqichbaqa burji vakillari. Qisqichbaqa burji vakillarida nafaqaga chiqish va voqealarni tahlil qilish istagi paydo bo'lishi mumkin. O'zingizni yaqinlaringiz bilan muloqot qilish va hayot haqida o'ylash uchun vaqt ajratishga harakat qiling. Bu o'z-o'zini rivojlantirish, sayohat, ta'limning boshlanishi uchun yaxshi davr bo'ladi. Balki siz xohlagan darajada bu qiziq bo'lmasligi mumkin, lekin uni falsafiy jihatini izlang.
Moliya borasida qisqichbaqa burcu vakillari uchun bu o'yinni juda zo'r deb ayta olmaymiz. Xarajatlar soni oshishi mumkin. Oy oxiriga qadar xaridlar sonini kamaytirish va mablag'ni tejash rejimini yoqish tavsiya etiladi. Ushbu qaror tufayli siz moliyaviy qiyinchiliklardan qochishingiz va vaziyatni juda tez o'zgartirishingiz mumkin bo'ladi. Siz uzoq vaqt davomida dam oling va og'ir faoliyatning qisqa bosqichlaridan voz keching. Siz ishda ko'p narsadan mamnun bo'lmasligingiz mumkin, lekin siz o'zingizni qo'lga olib, sabr-toqatli bo'lishingiz kerak. Vaziyatga qandaydir tarzda ta'sir ko'rsatishga harakat qiling va ish sharoitlarini maqbul holga keltiring. Shubhasiz barcha tashabbuslarni qo'llab-quvvatlaydigan odamlarni topasiz. Barcha istaklaringizni diqqat bilan tahlil qiling. Ehtimol ularning ba'zilari birinchi qarashda muhim bo'lar. Keraksiz narsalardan voz keching, ikkilamchi narsalarni filtrlang va kelajak uchun harakatlar rejasini tuzing. Oilali qisqichbaqalar oilasida turli kelishmovchiliklar kuzatilishi mumkin. Juftingizning talablari haddan tashqari ko'rinish olishi va buning ketidan sizning munosabatlaringiz sovuqlashib qolishi mumkin. Xayolot olamiga berilib ketmang va yaqin kishilaringizni bema'ni mulohazalar bilan xayolini buzishga urinmang. Ushbu davrda vujudga keladigan tanishuvlar jiddiy munosabatlar rivojlanishiga va'da bermaydi. Agar siz hali bunga intilmayotgan bo'lsangiz, u holda bu lahzalardan faqat zavqlaning va shunchaki o'zingizga g'amxo'rlik qilishga imkon bering. Vaziyat o'zini albatta oqlaydi. Sog'liq borasiga kelsak, oktyabr oyining boshida qisqichbaqa burji vakillari profilaktik tibbiy ko'rikdan, shu jumladan testlardan o'tishlari mumkin. Kuzgi surunkali kasalliklarning kuchayishi tufayli kasallanishning oldini olish uchun mutaxassislardan maslahatlar oling. Yaxshi sport formasini saqlab qolish, shuningdek, tananing tetikligini oshirish uchun sport zaliga boring. Albatta, o'z imkoniyatlaringizni to'g'ri baholagan holda sportning turini tanlang. Arslon burji vakillari. Oktyabr oyida Arslon burji vakillariga to'satdan chet tillarni o'rganish yoki bilim o'rganish istagi paydo bo'lishi mumkin. Ular uchun o'z ustlarida ishlab, izlanishlari yangi jabhalarni zarb etishda yordam beradi. Bu davrda ishda ham, uyda ham o'zingizni moslashtirishingiz kerak bo'ladi. Energiyangizni to'g'ri taqsimlay olsangiz, bu oy juda muvaffaqiyatli yakunlanadi. Ish sohasida siz sust bo'lmasligingiz va ma'lumotlaringiz tarqoq bo'lmasligi kerak. Agar siz ushbu kamchiliklarni bartaraf eta olsangiz, bu sizning foydangizga bo'ladi. Barcha topshiriqlarni amalga oshiring. Aks holda siz boshliqlarning g'azabiga duchor bo'lishingiz mumkin. Bunda hatto kichik bir kamchilik ham katta muammolarni olib kelishi mumkin. Agar sizga ushbu oyda davom etadigan o'quv kurslariga yozilish taklif etilsa, rozi bo'ling. Bu yangi bilimlar keyingi martaba faoliyatlarida yordam beradi va professional konferensiyalarga qatnashish hamda foydali aloqalarni o'rnatish uchun imkoniyat yaratadi. Moliyaviy holatingiz mamnuniyatli bo'lishi va'da qilinmoqda. Oila qurmaganlar uchun shaxsiy hayotga tegishli barcha amallar oktyabr oyining 2-10 kunligining oxiriga hal qilingani ma'qul. Ushbu davrda tuzilgan nikohlar shubhasiz kuchli bo'ladi va nikoh takliflari quvonch va minnatdorchilik bilan amalga oshiriladi. Nikohda munosabatlarni bog'lashga hali tayyor bo'lmaganlar jufti bilan bo'lgan munosabatlarni, his-tuyg'ularini obdon o'rganib chiqishlari kerak bo'ladi. Agar juftingiz sizga nisbatan beparvo bo'lsa ham, bosiqlik bilan munosabatlaringizga oydinlik kiritishga harakat qilib ko'ring. Aks holda arazlashish uzoq muddatga uzayib ketishi mumkin. Arslon burji vakillariga sog'liqlari haqida qayg'urib, kunning o'rtalariga surunkali kasalliklarning kuchayish ehtimoli borligi sababli bunga tayyorlanishlari maslahat beriladi. Buning uchun barcha zarur profilaktik choralarni ko'rishlari kerak. Ko'proq kuling, kulgi nafaqat hayotni uzaytiradi, depressiyani yengishga yordam beradi, balki vazn yo'qotishga ham yordam berar. Shunday qilib, bo'sh vaqtingizga quvnoq odamlar bilan birga bo'lishga, hazil dasturlari va komediya filmlarini tomosha qilishga ko'proq harakat qiling. Parizod burji vakillari, bu davrda do'stlar va tanishlar bilan ko'proq vaqtni birga o'tkazish maslahat beriladi. Ammo siz behuda suhbatlarga ko'p vaqt sarflamasligingiz kerak bo'ladi.
do'stlaringizning gapiga kirmaydigan bolalari, rashkchi turmush o'rtoqlari va adolatsiz xo'jayinlar to'g'risida uzoq muddatli hikoyalar va shunga o'xshashlari bo'lishi mumkin. Bunday suhbatlar sizda energiya yo'qotish va yoqimsiz lahzalarni keltirib chiqarishi mumkin. Buning ortidan siz o'zingizga pessimistik kayfiyatga yo'l qo'ymang. Parizod burji vakillari katta davralarda va ochiq maydonlarda ehtiyot bo'lishlari tavsiya etiladi. Ish joyingizda kichik yutuqlarga ega bo'lasiz. Garchi ular ko'zga ko'rinmasa ham, lekin tez orada u seziladi. Qarorlar qabul qilishga dadil bo'ling. Agar bo'shliq bilan xotirjamlikni shior qilib olsangiz, ishlaringiz oldinga siljiydi. Barcha tashvishlarni orqa fonga o'tkazishga harakat qiling. Iloji bo'lsa, sizni bezovta qiladigan odamlar bilan aloqani kamaytiring. O'zingizning yutuqlaringiz bilan maqtanmang. Bu boshqalarga yoqmay, sizga nisbatan noto'g'ri munosabatda bo'lishlari mumkin. O'zingizni kamtar tuting, birovlarga suyanmang. Sizning ko'magingizga muhtojlarga yordam berishga harakat qiling. Shaxsiy hayotda bu davr aralash munosabatlarni hadya etishi mumkin. O'zingiz xohlamagan holda juftingizni ko'plab kamchiliklariga ko'z yumishingizga to'g'ri keladi. Dunyoda ideal odamlarning o'zi yo'q. Shuning uchun sizni g'azablantiradigan yoki tashvishga soladigan hech qanday sabab bo'lmasligini ta'minlang. Kamchiliklar bilan bir qatorda sevganingizning ko'plab ijobiy fazilatlari ham bor. Ularga e'tibor qarating. O'zaro munosabatlarni janjal va mojarolargacha olib kelmang. Yolg'iz parizod burji vakillari bu oyda siz allaqachon unutgan sobiq muhabbatingizni uchratib qolishingiz mumkin. Buni ortida hissiy tuyg'ular yana alangalashi kutilmoqda. Sog'liqni saqlash nuqtai nazaridan oktyabr oyining oxiriga kelib, qizlar orasida o'tkir infeksiya tarqalish xavfi bor. Sog'liqni saqlash uchun gavjum joylarga kamroq harakatlaning. Bemorlarga yaqin bo'lganda himoya qiluvchi antibakterial niqobini kiying. Ushbu choralar va qo'shimcha ravishda xonani kunlik shamollatish, boshqa gigiyena qoidalariga rioya qilishni unutmang. Agar siz surunkali kasalliklarni o'zingizga yuqtirib olgan bo'lsangiz, darhol shifokor bilan maslahatlashib, davolash kursini o'tashingiz kerak bo'ladi. Tarozi burji vakillari bu davrda konstruktiv amallarni yo'naltirishlari kerak bo'lgan energiya bilan to'la bo'lishadi. Buning ortida ziddiyatli vaziyatlar ham ta'qib qilishi mumkin. Uning oldini olishga harakat qiling. Bu oy martaba o'sishi uchun qulay kechadi. O'z iste'dodingizni ko'rsatishga shoshilmang. Endi fursatdan foydalanish va o'zingizni yangi biznesda sinab ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Shaxsiy hayot sizni zerikishingizga yo'l qo'ymaydi, ammo juftingiz bilan jiddiy qarama-qarshilik paydo bo'lishini oldini olishga vaziyatni to'g'rilashga harakat qiling va oxir-oqibat u o'zi hal bo'ladi. Tarozi burji vakillari tomonidan oktyabr oyida ishbilarmonlik bilan bog'liq aloqalari osonlikcha o'rnatiladi. Shunday qilib, hech qanday holatda ham hamkasblaringiz tomonidan tashkil etilgan tadbirlarga borishdan bosh tortmang. Ushbu tashriflar hamfikr odamlar bilan muloqotda yangi taassurotlar olib keladi. Sizni biznesga yangi yo'nalish berish uchun kimdir bilan kasbiy faoliyatga qo'shilishga taklif qilishlari mumkin. Bunda siz hujjatlarni imzolashga ayniqsa ehtiyot bo'lishingiz kerak bo'ladi. Hech qanday holatda qisman yoki orqali ishlarini bajarmang. Faqat qizg'in faollik yaxshi natijalarga olib keladi. Muhim moliyaviy operatsiyalar oktyabr oyining boshlarida amalga oshirilishi maqsadga muvofiq hisoblanadi. Bu pul investitsiyalar va katta xaridlar uchun yaxshi vaqt. Ehtimol sizdan qarz so'rashlari mumkin. Siz rad qilmasligingiz kerak, chunki pul belgilangandan ancha oldin sizga qaytib keladi. Tarozi burji vakillariga boylik bilan bog'liq o'yinlar va lotereya chiptalari sotib olish tavsiya etilmaydi. Tarozi burji vakillari shaxsiy hayotida juftlari bilan qiyin munosabatlar yanada tushunarsiz bo'lib qolishi kutiladi. Tanlangan kishingiz sizni g'azablantirishi mumkin. G'azablanmaslikka harakat qiling, qasos olishdan saqlaning. Bu sizni hech qanday yaxshilikka olib kelmaydi. Huquqbuzarlik bilan uning rashkini qo'zg'atishga urinmang. O'zingizning jiddiy g'azablanishingizga imkon berish nizoni keltirib chiqaradi. Oy muvaffaqiyatli yakunlanish choralarini ko'ring. Shunda barcha ko'ngilsiz holatlar ortda qoladi. Turli ko'ngil ochar kechalar, davralar uyushtiring.
ko'nglingiz ko'tarilibgina qolmay, yaqin qadrdonlar bilan dildan suhbat qurasiz. Juftingizni birovlar bilan taqqoslashni xayolingizga ham keltirmang. Buning ortidan siz boshqa romanni xohlab qolishingiz mumkin. Tarozi burji vakillari bu oyda sog'liq masalasida ehtiyotkorlik bilan munosabatda bo'lishlari kerak bo'ladi. Asabiy taranlik bilan birga boshlangan sovuqlik sizni uzoq vaqt tark etmasligi mumkin. Shuning uchun xunuk oqibatlarni keyinroq hal qilishdan ko'ra muammoning oldini olish yaxshiroq ekanligini unutmang. O'zingizni sevimli hobbingiz yoki yoga orqali tashvishlaringizni yengishga harakat qiling. Tabiat qo'yniga uyushtirilgan qisqa sayohatlar sizni xursand qiladi va hayotiylikni oshiradi. Suv muolajalari sizning hissiy holatingizga ijobiy ta'sir qiladi. Chayon burji vakillari, oktyabr har qanday jabhada chayonlar uchun taranglikda o'tishi xavfi mavjud. Ushbu davr sizni ish jarayonida to'liq ishtirok etishingizni talab qiladi. Ammo boshingiz bilan unga sho'ng'imang. Sevganingiz uchun ham vaqt topishga harakat qiling. U bunga muhtoj. Bu sizning munosabatlaringizni yaxshilash uchun kerakli lahzalardir. Bu vaqtda ular sizni eshitishadi va xulosalar chiqarishadi. Hamma narsa uyda ham, ishda ham tinchlikda o'tishiga harakat qilsangiz, oy albatta shunday tugaydi. Kasbiy sohada chayonlar oktyabr oyida qat'iy, jasur va kechiktirmasdan harakat qilishlari kerak bo'ladi. Boshqalarning fikrini birinchi o'ringa qo'ymang. Savollarning javobini faqat siz bilasiz. Endi nima qilish kerakligini ham. O'zingizning his tuyg'ularingizni boshqaring va begona odamlar sizning ishingizga burun suqmasligini ta'minlang. To'liq kuch bilan ishlang va natijalar uzoq vaqt sizni kuttirmaydi. Siz mashhurlik darajasigacha chiqishingiz va hatto jamoat fikrini shakllantirishingiz mumkin. Ushbu imkoniyatdan kasbiy faoliyatda foydalaning. Chayon burji vakillari agar sezgilarga ishonishsa, moliyaviy masalalarda omadli bo'lishadi. Siz hashamatga, ayniqsa kiyim-kechak, zargarlik buyumlari va shaxsiy parvarishlarga bo'lgan xohishingizga qaramay, nafaqat pul topish, balki pulni qanday saqlashni ham nazoratga ushlashingiz tavsiya qilinadi. Oktyabr oyida shaxsiy hayot chayonlardan ruhiy moslashuvchanlikni talab qiladi. O'z odatlaringizdan voz kechishingiz dargumon, ammo baribir juftingiz bilan munosabatlarga oid ba'zi qarashlarni o'zgartirish talab qilinadi. Vaqtingizni hamma narsaga, shu jumladan sevganingiz bilan muloqotga yetarli bo'ladigan darajada ajratishga harakat qiling. Agar sizning munosabatlaringiz yaqinda boshlangan bo'lsa, ehtimol juftlikda ustunlik uchun yaxshi kurash yuzaga kelishi mumkin. Tushunmovchiliklar ochiq to'qnashuvga aylanishini oldini oling. Bo'lmasa yoqimsiz his tuyg'ularni boshdan kechirishingiz kerak bo'ladi. Chayonlarning sog'ligiga kelsak, oyning 2-chi o'n kunligida surunkali kasalliklar o'zlarini eslatishlari mumkin. Profilaktik choralar yordamida ularni nazorat qilish mumkin bo'ladi. Sizda ma'lum bo'lgan xalq davolash vositalaridan foydalaning, ammo an'anaviy tibbiyot haqida ham unutib qo'ymang. Xuddi shu davrda sizning qon tomir faoliyati orqa mushaklaringizni mustahkamlash haqida g'amxo'rlik qilish tavsiya etiladi. O'tiradigan hayot tarzi, o'tiradigan ish yoki o'qish, orqa miya og'rig'i kuzatilishi mumkin. Kundalik tartibga mashqlarni qo'shing va iloji bo'lsa massaj kursini o'tang. O'qotar burji vakillari, oktyabr oyida o'qotar burji vakillari karyerasida omad kulib boqish kutilmoqda. Ishda ko'tarilish va pul borasida omad kutilmoqda. Faqat bu uchun harakat qilish kerak bo'ladi. Aftidan butun yil davomida siz muhim o'zgarishlarga intildingiz. Oktyabr taqdirli qaror qabul qilish uchun eng yaxshi vaqt. Endi yulduzlar sizni qo'llab-quvvatlaydilar. Xavf-xatarlarga duch kelmaysiz va g'alaba ular sizga mushtoq. Ammo sevgan insoningiz bilan munosabatlar oson bo'lmasligi mumkin. U sizning e'tiboringizni jalb qilishni istaydi. Oktyabr oyida martaba faoliyati sohasida taqdir o'qotar burji vakillariga o'zlarini ko'rsata olish uchun imkoniyatlar yaratib beradi. Uni o'tkazib yubormang. Hamkasblar va boshliqlar kutilmagan burilishlarga tayyor ekanligingizga va qiyin vaziyatlardan to'g'ri qaror qabul qilish orqali chiqishingizga ishonch hosil bo'lsin. Ushbu oyda qiladigan barcha harakatlar sizga foyda keltiradi.
va kelajakdagi karyerangizni asosini tashkil qiladi. Ushbu davr sizga turli xil ishbilarmonlik, sevgi, do'stlik munosabatlarini rivojlantirish uchun qo'l keladi. Ko'p gapirgandan ko'ra ko'proq tinglang. O'z-o'zini kuzatishni rivojlantiring. Bu ko'plab xatolardan qochishga yordam beradi. O'zingizning zo'ravon fe'l-atvoringizdan voz keching. Boshqalardan sizga berilmaydigan narsani talab qilmang. Boshqalarning ish usullarini tanqid qilmang. Aks holda siz hamkasblaringiz orasida dushman paydo qilishingiz mumkin. Oktyabr oyida moliyaviy tomondan juda natijalarga erishish kutilmoqda. Ammo esda tutishingiz kerakki, eng yuqori farovonlik kunlarida siz yomg'irli kun uchun zaxira qilishingiz kerak bo'ladi. Oktyabr oyidagi shaxsiy hayotda o'qotar burji vakillari odatdagidan ko'ra ko'proq erkinlikka o'zlarini ishontirib, munozarali hatto harakatlarni amalga oshirishlari mumkin. Ushbu vaziyat sizning doimiy juftingizni mamnun qilmasligi aniq. U sizning zararingizga dalillarni topib olishi ehtimoli katta. Agar siz munosabatlardagi muammolarni xohlamasangiz, kamtarona munosabatda bo'ling va tanlagan kishingizning oldida hatto yengil ishqdan ham voz keching. Oktyabr oyi sog'lig'iga kelsak, o'qotar burji vakillarida surunkali kasalliklarni kuchayishi mumkin. Bu ayniqsa ovqat hazm qilish organlariga taalluqli. Chunki bu davrda o'qotar burji vakillari tartibsiz ovqatlanishga moyil bo'lishadi. Agar biror bir kasallikka duch kelsangiz, o'z-o'zidan dori darmon qilmang va o'zingizni tashxislashga urinmang. Malakali mutaxassislardan yordam so'rang. Tog' echkisi burji vakillari. Oktyabr oyida tog' echkisi burji vakillariga kerak bo'lgan narsa bu kundalik hayotda nima kiritishingizdan qat'iy nazar jamoani mustahkamlash bo'ladi. Yangi xodimlarni yollash yoki qarindoshlar bilan aloqa o'rnatish, hamma narsa yaxshi bo'lish kutilmoqda. Sizga mos kelmaydigan hamma narsani o'zgartiring, qaror qabul qilishda hissingizni hisobga oling. Bir oz kuch sarflab, siz yanada yuqori bosqichlarga erisha olasiz. Bu foydali shartnoma, yangi lavozim, nikoh taklifi bo'lishi mumkin. Yoki hammasi birdanmi? Buni vaqt ko'rsatadi. Siz hamkasblaringiz bilan puxta qurgan aloqalar kuchli ittifoqqa aylanishi kutilmoqda. Birgalikda siz sayohatga chiqishingiz mumkin. Tog' echkisi burji vakillari uchun oktyabr aniq harakatlar oyidir. Qilingan barcha harakatlaringiz eng yaxshi natijalarni olib keladi. Tuyg'ularni unuting, aniq va o'ylab harakatlarni amalga oshiring. Shaxsiy hayotda tog' echkisi burji vakillari uzoq vaqtdan beri qiziqtirgan savollarga javob olishlari mumkin. Yaqiningizni tushunishga va kechirimli bo'lishga harakat qiling. Yaqinlaringizga o'z his-tuyg'ularingizni izhor qilish uchun ko'proq erkinlikka beriling. Bular o'z samarasini beradi va shaxsiy hayotingiz qanday qilib yangi ranglar bilan porlayotganini o'z ko'zingiz bilan ko'rasiz. Ba'zi yolg'iz tog' echkisi burji vakillari uchun yulduzlar sovg'a tayyorlashmoqda. Sizda yangi haqiqiy tuyg'u yoki qo'l, yurak taklifi bo'lishi mumkin. Tog' echkisi burji vakillari spirtli ichimliklarni iste'mol qilishdan ehtiyot bo'lishlari kerak bo'ladi. Retseptsiz kuchli dori-darmonlarni qabul qilmang. Zaiflikning paydo bo'lishiga, ko'rinishning to'satdan yomonlashishiga, bezovtalik paydo bo'lganda shifokorga murojaat qiling. Bu jiddiy kasalliklarning belgisi bo'lishi ham mumkin. Qovg'a burji vakillari. Oktyabr oyida qovg'a burji vakillari qo'shimcha ta'lim haqida o'ylashlari kutilmoqda. Yodingizda bo'lsin, sizning burjingizdagi insonlar har qanday yoshda o'rganishlari mumkin. Oktyabr oyida siz rasm bilan tajriba o'tkazishingiz, ish joylarini o'zgartirishingiz, ko'chishingiz mumkin. Bir so'z bilan aytganda, barcha tub o'zgarishlar uchun yashil chiroq porlamoqda. Oktyabr oyida martaba sohasida qovg'a burji vakillari boy berilgan imkonni qaytarib olishga imkoniyatlari bo'ladi. Ish joyiga raqobatchilarga muvaffaqiyat qozonish uchun yagona imkoniyatni berib qo'yishmaydi. Jozibani ishga soling va hech qanday tarzda yechib bo'lmaydigan ish muammosi ham oxir-oqibat yechiladi. Qovg'a burji vakillari uchun oktyabr oyidagi eng daromadli sarmoya bu yangi bilimlarga investitsiyadir. Chet tilini o'rganishni yoki yangi biznesni o'zlashtirishni boshlang va ko'p o'tmay siz o'rgangan narsalaringizni hayotga tatbiq eta olasiz.
Agar hayotda bir narsani o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, bundan yaxshiroq vaqtni tasavvur qila olmaysiz. Yulduzlar bu oyda siz tomonda bo'lishadi. Faqat hozircha hamma narsani boshqalardan sir saqlang. Oilaviy qovg'a burji vakillari oilaning yosh a'zolariga nisbatan sezgir va tushunarli bo'lishlari kerak bo'ladi. Ular uchun eng yaxshi sovg'a sizning e'tiboringiz, g'amxo'rligingiz va mehringiz bo'ladi. Ularni albatta ulashing. Qovg'a burji vakillarida surunkali kasalliklar kuchayishi mumkin. Har ikkala holatda ham qo'lda kasallik alomatlarini yengillashtiradigan dorilari bo'lishi kerak bo'ladi. Ob-havoga qarab kiyining, oyoqlaringizni iliq tutishga harakat qiling. Gripni oldini olish harakatida bo'ling. Baliq burji vakillari, oktyabr oyi baliqlar uchun hech qanday muammolarsiz o'tishi kutilmoqda. Ammo hech kimga dam olishga yo'l qo'yishmaydi. Siz o'zgarish qilishingiz, qaror qabul qilishingiz va tanlovlarni amalga oshirishingiz kerak bo'ladi. Nostandart vaziyatlar ko'pchilik baliq burji vakillarini kutishmoqda. Ammo yulduzlar ularni o'z foydasiga o'zgartirish mumkinligini aytmoqda. Ehtiroslar sizni ajratishi mumkin, ammo siz buni boshqalarga namoyish qilishga moyil emassiz. Hammasi ham doimiy juftingiz bilan munosabatlarda silliq kechmasligi mumkin. Agar siz ish joylarini o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, buni oyning birinchi yarmida amalga oshirgan yaxshiroq. Baliq burji vakillarini ish joylarida qiyinchiliklar kuzatilishi mumkin. Ammo oldindan noumid kayfiyatga tushmang. To'g'ri qaror qabul qilish uchun sizda kuch va donolik bor. Bu oyda siz juda samarali ishlaysiz va yaqin orada sizni kutayotgan muvaffaqiyat uchun ishlashingiz kerak bo'ladi. Ushbu davrda sizni professional faoliyatga aylantirish bo'yicha sizga konstruktiv g'oyalar tashrif buyuradi. Biror ish qilishdan oldin oqibatlari haqida yaxshilab o'ylab ko'ring. Boshqa odamlarning his-tuyg'ularini xafa qilmaslikka harakat qiling. Barcha kichik narsalarni hisobga olgan holda harakatlar rejasini ishlab chiqing va uni atrofdagilarga nisbatan amalga oshiring. Shubhasiz ular ham yangi g'oyalarni hayotga tatbiq etishni xohlashadi. Siz ilgari o'zaro tushunmovchilik yuzaga kelganlar bilan aloqaga kirishmang. Oktyabr oyida moliyaviy nuqtai nazardan yulduzlar baliqlarni ogohlantiradi. Ko'ngil ochish uchun katta miqdordagi mablag'larni sarflashga moyil bo'lmangiz. Garchi ular bunga loyiq bo'lsa ham, agar ularni asrab qo'ysangiz, tez orada bu mablag'lar sizga yordamga keladi. Oktyabr oyining boshida shaxsiy hayot masalalarida baliqlar moslashuvchan toifaga kirishlari kuzatiladi. Shu munosabat bilan sherikingiz g'azabini yo'qotish uchun harakat qilib ko'rishingiz mumkin. O'zaro munosabatlarda moslashuvchan bo'lishga harakat qiling, ayniqsa xushmuomalalikka tug'ma hissingiz borligi sababli. Tasodifiy nazoratsizligi uchun sevgilingizni kechiring va uni tergash bilan bezovta qilmang. Ehtimol sevgilingiz biroz erkinlikka muhtojdir. Agar sizga hasad tuyg'usi paydo bo'lsa ham, sahnalarni tartibga soling. Doimiy munosabatlarni orzu qilgan baliqlar oyning oxirigacha sabr-toqatli bo'lishlari kerak bo'ladi. Bu vaqtda siz juda jozibali bo'lishingiz kerak. Bir lahzaga bo'lsa ham vaqt ajrating va o'zingizga befarq bo'lmagan odamga murojaat qiling. Oktyabr oyida baliqlar vazni bilan bog'liq muammolarga duch kelishlari mumkin. Ular oshishi yoki kamayishi mumkin. Shu munosabat bilan nafaqat raqamlar, balki umuman sog'lig'ingiz ham azoblanishi kutilmoqda. Ushbu davrda siz ishdan, o'qishdan, filmlar tomosha qilishdan, ijtimoiy tarmoqlarda kerakli onlarni o'tkazishga moyil bo'lasiz. Doimiy uyqusizlik beparvolikka olib keladi. Charchoq kuchayib, bu sog'liq muammolariga olib kelishi mumkin. O'zingizga ko'proq ehtiyot bo'lsangiz, dietangizni normallashtirsangiz, ko'proq dam olishingiz va yetarlicha uxlashingiz kerak bo'ladi.